Biz Nomzada joylashgan nomdor osh va sog'za markaziga keldik. Bugun bu yerda kuksi bo'yicha rekord qo'yaman. Shuna kuksi yesaman. To bugun kuksidan rekord qo'yaman. Qo'ysa. Ana endi rekord qo'yamiz. Qolib bir kuni gol boshim yemasa bo'ldi. Sizga bu ishni aytaman. Kulmayan son nuqtaga yetamiz. Rekord qo'yildi. Har doim bu deg. Yeb beraman.